Assalomu alaykum aziz onaxonlar, opa singillar, akalarimiz, ukalarimiz, mana shu xonadonni qadri baland qadrdonlari xush kelibsizlar. Mana kuni kecha Odil akamiz hamda Malikaxon opamiz xonadonlariga go'zal singlimiz Zuhraxon kelin bo'lib tushdilar. Ilohim Jahongirjon bilan qo'sha qarishsin. Ser farzand, ser davlat bo'lishsin. Xudo xohlasa kelasi mana shu paytlarda Xudo xolalarimiz qo'sh beshiklarni ko'tarib, karnaylatib, surnaylatib beshiklar olib kelish nasib qilsin. Beshik to'ylarida qatorlaringizdan xato bo'lmay, bag'ri butunlikda, tinchlik, xotirjamlikda ko'rishlik nasib qilsin. Ko'rishadigan barcha qudalarimiz tayyor bo'lishsa, biz kelin salomni boshladik. Şükür otlar bizge salam kuvarsın da birinci dedi. Kan otu canımız. Malik çıkardan mı? Bu mesela kaynana kuvarışıp dursunlar ha? Bugün de başlayıp ayacan, ayacan de. Hızmatlarını öyle de gel ki yılın boyu. Salam, amma canlarga salam, qabul eyle
Yana salom qo'yasiz, lekin hozir aytib
koysak mana videodan ham ko'rib xursand bo'lib qoladilar. Ilohim haqiqiy opa-singildek bo'ladigan o'g'illarni siylaydigan kelin bo'ling ilohim. Salam salam yar yar, kelin salam yar yar, qabul aylay qaysi kelin sizga kelindan salam. Salam salam kelin salam, orstaxonga ko'p salam. Musofir yurtlarda Xudoim o'zi qo'llasin, topganlariga baraka bersin. Akajoningizga ham salom qilib qo'yasiz. Ana, nihoyat kutilgan qaynopamiz yetib keldilar. Xush kelibsiz opajoni. Opajonga salom qilib qo'yamiz. Oshga tushgan ilikdik, qosh ko'zlari pilikdik. Oshga tushgan ilikdik, qosh ko'zlari pilikdik. Salom salom yar yar, kelin salom yar yar. Qabul aylay qaynopasi sizga. Salam, salam, kelin salam, opa canlarga salam. Amma xola tog'alar, opa singil og'alar. Amma xola tog'alar, opa singil og'alar. Qabul aylang qarindoshlar, sizga kelindan salam. Salam, salam, kelin salam. Bu mahallani hiç yomon kelinlari yo'q. Shu yaxshi kelinlardan biri bo'lib, oldi bo'lib, hamma havas qiladigan namunali, eng asosiysi baxtli oilani bek va bekalari bo'lishlaringizni chin dildan tilab qolamiz. Ilohim qo'sha qaringlar. Endi hozir urfga kirgan kelin poshamiz sarpolarni almashtirib chiqadilar. Bugun sinab ko'ramiz qanchalar chaqqon ekanliklarini. Nechta qo'shiq ulgurasiz yangi jonisi? Bitta qo'shiq etadimi? Vaqt ketdi. Faqat ehtiyot bo'lamiz, yugurmaymiz. Qolganlar raqsga tushamizmi?
Malik opamızı kecha tavallud ayyomlari bo'lgan ekan-a, tabriklaymiz opajonim. Umringiz uzoq bo'lsin. Yuzlarga kirganda ham shunaqa chiroyli kulib, akam bilan qo'sha qarib, hamma yaqinlaringizni davrasida, nevara, evara, chevaralarni davrasida o'ynab kulib yurishlik nasib qilsin ilohim. Endi raqsga tushib berasizlar. Qani ketdik, qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Hamma hammani raqsga taklif qilamiz. Başlanadı hammasi, hayot ekan ko'ramiz, turmush degan damlasi, turdan uchun o'tib, boshlanadi.
güzellikke boy gelin. Ay gel kılın dostayız, uykulu da cor gelin. Ay gel kılın dostayız, uykulu da cor gelin. Ay adam kılın, ağrınızı biraz güzel. Kadın aks geçiyor. Chaqon bo'lib, hammaga salomlarini taqdim etib turdilar. Ilohim umringizdan baraka toping. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Mana shu salomlarni erimasdan o'rgatib turgan yangi joniga ham rahmat. Joni sog' bo'lsin. Siz ham to'y qilganingizda kelin posha kuyov bilan borib, yelib, yugurib xizmatda bo'lsinlar. Ikkita ovsin jonlar kelishgan ekan, buncha kech. Ovsin jonlarga salom qilib qo'yasiz, ovsinlaringizga. Ko'p yashang, keling ovsin jonlar. Ana undan keyin kelin poshaga ruxsat beramiz yana sarpolarni almashtirib chiqqanishga. Malika opa xormang edi. To'ylar muborak bo'lsin. Kelinlarni tushirib, ko'ngillarni bir qilib va xursandgina bo'lib o'tiribsiz. Ilohim, mana shunday yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Yonimga kelasiz endi. Doim shunaqa o'ynab, kulib, sog'-salomat bo'lib yurish nasib qilsin. Akam bilan qo'sha qaring ilohim. Farzandlarning rohatlarini birdek ko'rasizlar. Endi men hozir tushunishim bo'yicha siz shunda to'rtta kelinni qaynanasi bo'lyapsizmi? Uchta aka. Ikkita aka ko'rishganiga, bittasi Rossiyada deganiga kuyov bola hammasi to'rtta ekan deb o'yladim. Ha, ilohim jonlar omon bo'lsin. Shunaqa yaxshi kunlarga yetkazsin. Mana shu oilani ustunlari bo'lgan erkaklarni ham jonlari omon bo'lib topganlariga Alloh baraka berib, halolidan berib biz ayollar ham ishlatib mazza qilib o'ynab kulib yurishlik nasib qilaversin. Endi bir quda xolamizni ham ko'raylik qiz uzatganini ayajonimizni. Keling ayajon, sizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Qudachilik ming yillikka bo'lsin ilohim. Bordi keldi hech qachon yo'qolmasin. Qudalar birgalikda ko'rib yuraysizlar. Qarindoshmisizlar? O'xshab ketarkansizlar bir joylaringiz opa singilga o'xshab. Ilohim opa singil bo'lib yana ham jipslashib ketasizlar. Bir quchoqlashib qo'yasizlar opa singildek bo'lib. Qolganlar qarsaydi mayli chalib turamiz, ha. Hammani shunday yaxshi kunlarga yetkazsin ilohim. Bormikin onadek aziz shirin so'z. U bir quyosh bo'lsa farzand bir yulduz. Qanday baxt farzandlik burchin o'tamoq, kumushdek sochingiz o'pib silamoq. Farzandim dedingiz chektingiz zahmat. Onajon, onajon sizga ming rahmat. Farzandlaringiz nomidan deb qabul qilasizlar bu she'rni. Endi kechirsa o'ynagan bo'lsangiz kerak. Juda o'ynadingiz, hozir ham bildim, davom ettirdingiz, ko'z tegmasin. Endi bir gapirishingizni ham eshitamiz, ha. Tilaklaringiz rosa ko'p bo'lsa kerak, ichingiz to'lib ketgan, chunki to'y arafasi, to'y ko'pchilik bilan, to'g'rimi? Qarindosh urug'lar, jigarlar, qo'ni-qo'shnilar bilan hammasiga aytadigan gaplaringiz bordir. Qolaversa mana kelin poshaga ham aytadigan gaplaringiz bordir. Ertaga aytmagan desa ayajon deymaydilar, ha? Marhamat.
Assalamu alaikum, uzak ve yakından kelgen karındaşlar, koşnalar, yangi karındaşlar, şükürsizler. Kudagi can, hammalaringiz rahmat, şunchalik, şunday bo'lib. Qo'shnilarimga, qaynilarimga, olsin canlarimga, amma canlariga, hammalariga rahmat. Toy shular bilan. Rahmat ko'rsatganlaringizga, shunchalik xizmat qilganlaringizga rahmat. Kelinjon, mana 3ta amma joning bor. Shular kelganda shularni hurmat qilsang, ikkita olsin joning bor. Ular opadan ham aziz. Ana bitta ana qaynkang bor. Yanodan jondan aziz, ikkita qaynaqalaring bor. Hamma hammasiga ana menga o'xshab kulib tursang bo'ldi. Xush kelibsiz deb. Shu hammalarga rahmat, sizga ham rahmat. Buna qo'shnining kelinlari hali uxlab yotsa ham kecha ertalabdan endi namoz o'tirmoqchi bo'lsak, darvozani taqlatayapti. Bova, darvozani oching, somsaga xamir qilishimiz kerak. Sizlarga ham rahmat. Sizlarning to'ylaringizda xizmat qilsin mening Zuhra jonimim. Rahmat hammalaringizga, kelganlaringizga rahmat. Alloh hammani to'yga yetkizsin. Shu kichkinalarim katta bo'lsin, omon bo'lsin, uzoqdagilarim ham omon bo'lsin. Shu to'y balamam, yana bir oydan keyin ikkinchi o'g'lim kelib qoladi. Uni chiqaramiz, hammasi oldi-oldiga. Kattam Oybekjon yonimizda ustunimiz. Rahmat boriga shukr. Ko'rsatganiga shukr. Allohga shukr, yetkizganiga shukr. Sizlarga ham rahmat. Rahmat sizlarga ham rahmat. Bo'ling opajonim, ilohim mana shu chillaxonada aytilgan barcha tilaklar ijobat bo'lib, hamma tilaklaringiz amalga oshishini yaratgandan so'rab qolamiz. Endi qizotganda tushunaman yo gapirasizmi? Ha, o'ynab berasiz. Ha, o'ynab berasiz. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Hammani shunday yaxshi kunlarga yetkazsin. Bir davrada maza qilib onajonlar o'ynashsin-a. Qani ketdik. Kelib boshlaymiz. Yeah.
bo'lsin. Ilohim qo'sha qaringlar. Uvali, juvali bo'linglar. Hamma havas qiladigan oilani bek-bekalari bo'linglar. O'zi aslida hozir yoshlar uchun hamma sharoit bor. Faqat shukr qilish kerak, yashash kerak, sabr qilish kerak. Xudo xolisa sabr qiladigan kelinga o'xshayapsiz. Hamma hammasi joyida bo'lib, mana shu turmushni mushlarida ham chiroyli bir duolar bilan ayajonni, momajonlarni, dadajonni duolarini olsanglar, Xudo xolisa hayot yo'llaringiz tekis ravon bo'ladigan umiddamiz. Baxtli bo'linglar. Kelin tushgan uyni chillaxona deyshadi. Chillaxona, Murodxona. Shu Murodxonada qilingan duolar ijobat bo'lsin inshaalloh. Bir enajonlardan duo olsak, ana undan keyin oshpaz akamiz ham osh tayyor bo'ldi deyotgandek bo'lyapti. Hammani ichkariga taklif qilamiz. Assalomu alaykum, qo'shnilar, qarindoshlar, quda-qudalar, san'atkorlar. Hammangizga katta rahmat, to'y yaxshi bo'ldi. Kechirlarim yaxshi o'tdi. Xudoyoqtanda hammaning uyida to'y bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Yedirib ichirib musulmonlarni Allohga beadab shukronalar bo'lsin. Xudoya xudoyanda kelinimiz vaqtli kelin bo'lsin. Qo'shqani bilan qo'shqa qarshin, Odilga o'xshab, Malikaga o'xshab, kelin chirg'ich, qiz uzatqich bo'lsin. Xudoya xudoyanda dunyomiz tinch bo'lsin, davlatimiz tinch bo'lsin. Dastarxonda sedana, terib yesin bo'dana, hamisha bo'lsin to'yxona. Hammani uyida yaxshilik kunlar bo'lsin, dunyomiz tinch bo'lsin, davlatimiz tinch bo'lsin. Virusdagi balalar yo'q bo'lsin, hammamiz o'pishib, quchoqlashib ko'rishaylik. Odil bilan Malikajon baxtli momay bo'lsin, baxtli boy bo'lib, nevara, chevara, evara ko'rsin. Kelinlar hammani Oybekdikiga ham, Boburjonning keliniga ham, singillarim sizlarga ham, Xudoya xudoyanda kelin chirg'ich, uzatqich bo'lganlarga yarasha nevara, chevaralardan evaralarning to'ylarini ko'ringlar. Baxtli momay baxtli kelin bo'linglar. Kelin senga bitta narsa. Shu bugundan boshlab, ertadan boshlab tilim chiqadi. Kim kelsa, ayajon, dadajon, momajon, xolajon deb tilimni yaxshi so'zlar bilan boshladim. Xudoga shukr, mana Oybekjonning kelini ham bog'irdiki ham, Malikaga o'xshagan baxtli kelin bo'ldi. Xudoya kelin tushirib, nevara chevara ko'rsin, umrlari uzoq bo'lsin, omin degan omin bo'lsin, arzonchilik zamon bo'lsin, bekli bo'lin qo'llasin, Madinaga chaqlasin, Madinada Muhammad omin deganini yetib pushtiga rahmat. Amin. Alloh akbar. Ilohim duolar ijobat bo'lsin. Sizda ham joningiz omon bo'lsin. Hamisha sog'-salomat o'ynab kulib, nevara chevara tomdan itarvaralarni ham to'ylarida duolar qilib yurishlik nasib qilsin. Rahmat. Sog' bo'linglar. Xush kelibsizlar. Ilohim yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Allohning o'zi har xil balo qazolardan o'zi asrasin. Hamisha topganlarimiz shunaqa yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Bizni qilgan xizmatimizdan, tasvirchi yigitlarimizni qilgan xizmatlardan rozi bo'lasizlar. Endi hamma-hammani yana ichkariga taklif qilamiz. Kelin poshamizni yana yor-yorlar sadosasida sekingina bo'shangan undan keyin fartiklarni berib oshxonalarga kuzatib qolamiz. Alloh kuch quvvat bersin. Oq ko'ylagim yengini yov sutdim ona hayor yara sutdim ona oq sutinga rozi Payg'ambarning qizidagi baxting
rahat sağ buluyor. Hemşe hanedanlarımızda yol yorlar, sadası yakalıp dursun. Toylarda, yakışıklarda konuşkunca selamat bulasınızlar. Rahat.